Assalomu alaykum o'rtoqlar. Hozir oxirgi opam bilan birga yetib, kichkina klipcha tayyorlaganmiz. Opam YouTube kanaliga podpislashingizni o'rtoqlar va hozir ko'rasizda baho berasizlar. Opam aktrisalar. Kuzatinglar. Ajumma. No mucho a. Pulsoro. No mucho a. Godpoda. Jeongmal jwa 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 neomu jwa ajumma-ga neomu jwa saneun ge hindeureodo ajumma-ga jeongmal jwa Pulsoro, no mucho a Godpoda, arundaun Ajumma, jeongmal jwa